Mega Vision Project World Show Limited. Gravity Pictures. IM Media ve China Films namoy etadi. Prodüserler: Li Juhan, Terry Ma, La Peikan, Won Zin. İcrocu prodüser Zhen Pin. Boş prodüserler: Zhen Wei, Jai Ho Chen. Prodüser He Lin Lu. Rollerde: Andy Lau, Huan Xiaomin, Won Cho Lam, Michelle Ha, Nana Ou Yan ve başkalar. Milan Misyası. Selam cenap. Mana senge. Hocayın? Hizmetimiz ağır ve hafli bir karışta közge kurmaz. Kayırdadır kimdir bazen halal yaşaşını istemese halal yaşaşını istemese. Bu ayda ikinci barta hayatımga tajovuz qilishdi. Maoshimni oshirsangiz bo'lardi? Yo, mumkin emasmi? Rostdan kim? Men ko'rishga boraman. Ha, tomoshami? Bunu xolajoyda ko'ram.
Diqqat bilan eshit. Bu juda muhim topshiriq. Uddalasang, dunyoni qutqarasan. Shunday. Shvetsariyalik doktor Peterson o'lik yerda ham o'sishga qodir urug'larni yaratibdi. Mo'jizaviy urug'lar. Urug'ni yerga tashlab suv quysang, bir daqiqada niholchalar unib chiqadi va hosil beradi. Aql bovar qilmaydi. Xautang firmasi va uning direktori Luka Hoga ko'rsatish uchun mo'jizaviy urug'larni Shenchenga olib ketishyapti. Loning oilasi bir necha avlod mobaynida kambag'allarni talab kelishdi. Otasi o'g'irlik qilishni tashlagan. Aytishlaricha, u farzandlari hech kimni tunamasliklari kerakligini vasiyat qilgan ekan. Shuning uchun ikkinchi o'g'li Kaho Xautang firmasiga asos solgan. Endi u boy. Uning rejalarini bilishing kerak. Bu planshet hozir o'z-o'zini yo'qotadi. Beş saniye kaldı. Dört, üç, iki. Tamam. Oye, men keldim. Emon, kung fu'ni o'rganganing shuma? Shuncha yilni havoga uchirdingmi? O'zing goh-gohida hujum qilishni aytgansan-ku, bo'shashib qolmasliging uchun. To'g'ri, ammo murakkablik pasaymasligi aksincha oshishi kerak. Mabodo badaning uvushmayaptimi? Qiziq, shunaqa bo'lyapti. Nega bunday bo'lyapti? O'zingni kiyiming ham deyarli yo'q hisobida. Meniki har holda egnimda-ku. Aka! Latima deyma? O'zingiz nima deysiz? Kel, ko'rib qo'yay. Keremas, qo'lingiz temirdek qattiq. Mayli. G'irromlik qilmaganingda men yutardim. Esing joydami? Bu ishga qiz bolani nega aralashtirding? Akajon, men kung fu'ni juda ham zo'r bilaman. Yengilib, sharmanda bo'lib o'tirmayman. Hech narsaga arzimaydigan kung fu bilan chet elga chiqasanmi? Lat yeganingda oyimga nima derdim? Xo'sh, oyinga nima demoqchisan? Bolajonlarim. Nega hali ham uxlamayapsiz? Sho'rva ichishingni ko'rmoqchiman. Sho'rva mazaliga o'xshaydi-ya. Ha, foydali ham. Sovib qolmasidan ichib ol. Qariyalarning ispasligi shu ekanda, kecha yetimiz kotletni menga yedirmoqchi bo'lib, esxonamni chiqarib yozgandi. Bo'la qol, tezroq ich. Ana shunday. Icha qol, qoldirma. O'zingga foyda-ku. Mazalim o'g'lim. Mazalima, gapirsang-chi. Baliq yangigina ekan, a? Yaxshi dam olinglar. Men borib uxlay. Sizni kuzatib qo'yaymi? Oyjon, ehtiyot bo'ling. Itimiz
juda aqlli bo'lib qolibdimi? Kun bo'yi vovullamadi. Ha, u yaxshi it. Oğlum, buyumlarni saralagan edim. Dadayning kung fu texnikasini, sling san'ati haqidagi kitobini topdim. Uni o'rganmoqchiman. Xohlasang, senga ham o'rgataman. Nima deysan? Albatta o'rganaman. O'qib chiqay, balki shug'ullanarman. Bir o'zing uddalay olmaysan. Kel, men yordamlashaman. Qanday qilib? Bunday qilib. Buni o'qing. 6 soatdan keyin hammasini o'rganib olasan. Osongina arqonlarni yechasan. Tushundingmi, bolajon? Tushundim. Barakalla. Kayon, yechib yubor. Oyim jurnalni o'qishingizni xohlayapti. Xalaqit berolmayman. Emon, Emon, yordam ber. Emon, yordam ber deyapman. Bantajni yoqtirasanmi deb o'ylabman. Jarimaga tortaman. Xoyan, moshingdan qirqaman. Chiroqlar yoqinglar. Qorong'ulikdan qo'rqaman. Qutqaring! Xayrli tong, janob Lo. Xayrli tong. Xayrli tong. Ofisingizda faqat fotomodellar ishlaydimi? Hatto farrosh ham kelishgan ekan. Shvetsariyalik professor ajoyib urug'ni ko'rsatadi. Juda noyob narsa. Janob Lo, janob Stevens va doktor Peterson yetib kelishdi. Janob Lo, salom. Sizga va doktor Petersonga rahmat. Mana uchrashdik ham. Mo'jizaviy urug'. Suv quysangiz kifoya. Rekord qisqa muddatda katta hosil beradi. Bu rost bo'lsa, 3-chi olam davlatlardagi ochlikni yo'qotamiz. Bunga ishonish qiyin. Shuning uchun shaxsan o'zim amalda ko'rsatmoqchiman. Hozir o'zingiz ko'rasiz. Qiziq. Qumda nima ham o'sardi? Ajoyibligi ham shunda-da. Mo'jiza. Haqiqiy mo'jiza. Yesa bo'ladimi? Albatta. Yeb ko'ring. Xo'sh qalay, shirinmi? Endi Marsda ham olma o'sarkanda, a? Muhimi suv bo'lsa bo'lgani. Mo'jizaviy meva ocharchilikni yo'qotadi, ammo uning kasriga meva yetishtiruvchi mamlakatlar qashshoqlashadi. To'xtang.
Muhim kengash ketyapti. Kirish taqiqlangan. Oh. Boshlang. Vay ablahlar! To'xta. Bu tovush quroli. Unga bas kela olmaymiz. Oling. Qabul. Hammasi tayyor. Ammo bu... Xotirjam bo'ling. Ko'p silkinmang. Uchamiz. Ketdik. Kelishgan farvoshmisan? Oy, sen sirama. Lokaho. Men agent. Sizni bilaman. Agent Boye, Brizon 9-chi raqamli agent. Interpolning eng muammoli agentlardansiz. O'tgan yili 3ta mashina, 3ta samolyotni pachaqlagansiz. Interpolga keraksiz shekilli. Shuncha muammolarga ham indashmayaptimi? To'g'ri. Shovqin sirani yoqtirmaymiz. Mo'jizaviy urug'larni ham tezroq qaytarmoqchimiz. Tushungandirsiz. Izlamoqchimisiz? Ha, yaxshi izlayvering. Sizning yordamingiz kerak. Oddiy odam bo'lsam qanday yordam berardim? Yo'q. Lokaho, kimligingizni bilaman. 30 avlod o'g'rilarini meros qo'y. Voy. Robin Good deng. Odamni xafa qilyapsiz. Keldingizmi, dadajon? Ey, kimsiz? Oyjon. Oyjon. Ha, bo'ldi, yaxshi. Yaxshi qiz. Kimsiz o'zi? Gapni ham olasiz-a? Xotirangiz ketib qolibdi-ku. Meni unutib qo'ydingizmi? Kechirim so'ramang. Ko'rishganimizdan xursandman. Sho'rva pishirgandim, yuringlar, ovqatlanamiz. Yuringlar, yuringlar. Oyjon, shirin sho'rvani dadangizga ichira qoling. To'g'ri. Kutib turing. Xo'p. Kim bu? Oyim. Xotirasi ketib qolgan, hamma narsani unutib qo'yadilar. Ah. Mayli, ishga o'taylik. Yolg'iz suhbatlashsak bo'ladimi? Mayli, yuring. Hay. Interpolning zo'r agentlari ko'p. Meni boshiga urishadimi? Gap shundaki, kompyuterlarimizni yorib kirishgan. Agentlar haqidagi barcha ma'lumotlarni o'g'irlashgan. Menga yordamingiz kerak. Ishonchingizdan mamnunman.
Ama yordam bera olmayman. Mucizevi urug loyihasini xominsiz. Uni sizning idoringizdan o'g'irlashdi. Javobgarlikdan qochib qutila olmaysiz. Uni kim o'g'irlaganini bilaman. Yaponlarning Serjo kompaniyasi rahbarini ham bilaman. Bir narsani bilmaysiz. Professor o'g'irlanmagan. U mucizevi urug o'g'rilarini sherigi. Ular birgalashib urug'larni K-Max jinoiy tashkilotiga sotishmoqchi. K-Maxga Uruglar, K-Max'ni qo'liga tushsa nimalar bo'lishini tasavvur qiling. Vaqt tig'iz. Keling, bunday qilamiz. Sizni yengsam, men bilan borasiz. Bu mening telefonim. Uni cho'ntagimga solaman. Bir daqiqada ololsangiz, yengilaman. Yo. Uni men haliga cho'ntagimga solaman. Bir daqiqada ololsangiz, yengilaman. Qani? Ha? Hay. Ha, oling. Ye. Kotlet, oldimga kel. Yomon it. It qazdingizmi? Yo'q. Siz emas, u o'g'irladi. Sizga yana bir imkon beraman. O'zingiz majbur qildingiz. Yuzimga uralsangiz, men yutqizaman. Qani? Boshladik. Seni himoya qilish muqaddas burchim. Qalay? Qoyil qoldingmi? Baribir yuzimga urmadi. Bu hisobga o'tmaydi. Xitoycha poyga o'ynaymiz. Bu yerda 8 ta qayrilish bor. 8-inchidan keyin to'g'ri yo'l. Belgigacha boramiz. Belgiga birinchi borgan odam yutadi. 2 marta yutqazdingiz. Jonga tegmadimi? Endi ko'ramiz. Xo'sh. Shartni tushundingizmi? Unda boshladik. Doktor, janob Xongning ahvoli qalay? Ahvoli yaxshi emas. Hammangiz kirishingiz mumkin emas. Shu yerda kutinglar.
Kimsiz? Lyumen ben. Kurallanış bölümü başlığı ben. Lyumen? İsminiz Li emas mı? Yok, Fan. Ha, hazır bantman. Keyin gaplashamiz. Mazur tutasiz, janob Fan. Uning ahvoli qanday? Ayta olasizmi? Ahvolimi? Kechiring. Mashinangizni pachaladim. Qo'yavering. Asosiysi omon qolibsiz. Omadsiz agentman. Sizdan ham battarman. Sharmanda bo'ldim. Qanday yordam bera olaman? Yerni qutqarishingizni xohlayman. Urug'larni toping. Ularni qaytarish kerak. Bu so'nggi vasiyatim. Uni ado eting. Bo'yi! O'ylab ko'raman. O'ylash kerak emas. Va'da bermasangiz orom topolmayman. Keyin ruhim qiynaladi. Bo'yi! O'ylab ko'raman, bu. Bo'yi! Harakat qilaman. Aytganingizdek qilaman. Bo'yi! Ta'ziyamni qabul qiling. Ahvoli qanday? O'ldimi? Unga dafn marosimi uyushtirish kerak. Telefonimni unutibman. Rosa bopladimmi? Gap yo'q. Shuni qamanda o'zi. Rosa kalaka qildik-a. Telefonim qani? Mana ekan. Yaqinlashma. O'zingga yomon bo'ladi. Eshikana? Mayli. Hali ko'rsatib qo'yaman. Mana bu esa birinchi bo'lim. Shu ham kungfu bo'ldimi? Bori shuda. Voy. Zo'r ekan-ku. Yo'q, undalashmadi. Lyumen. Bo'yi? Yangi qurol keldi deganding. Bormi? Ha, qo'l telefon oldim. Qo'l telefonlari orasida zo'ri. iPhone 1S. 1S. Xo'sh, kimniki zo'r ekan? Bizniki ham zo'r. Qurollanish bo'limidan. 3 yilda yaratilgan. 207 ta maxsus funksiyasi bor. Wi-Fi deyiladi. Bizning telefonimizda 707 ta funksiya bor. 707 tami? Mana bunday qila oladimmi? Yo. Barakalla. Xo'sh. Qalay?
Yufon o'zi ishga tushadi. Bu jiddiy qurol. Agar bilib foydalanilsa. Mana bu-chi. Bo'yi, nima qilyapsan? Qo'ng'iroq qilishim kerak. Ha, telefonimizda 207 ta funksiya bor, ammo qo'ng'iroq qilish mumkin emas. Qo'ng'iroq qilib bo'lmaydigan telefon. Zo'r ekanmi? Nima qilyapsan? Urma! Urma, urma, urma. İltimos, urmang. Urma, urma. Bo'ldi endi, bo'ldi. Mana senga. Voy! Voy da! Bo'yi, chasovni topdik. Makao boshxonasidan Chasoye topildi. Chasoye? Sindikatning o'ng qo'li. Odatda u Kambodja atroflarida yuradi. Uning bu safargi vazifasi sindikatning shartnomalari bilan bog'liq. Aniq ma'lumotlarni qayerdan oldingiz? U yerda maxfiy agentimiz bor. Ammo kimligini bilmayman. Demak, Makaoga boramiz. Qolganini vaziyatga qarab aniqlaymiz. $1,000,000. Bank 2 marta yetdi. Unga tiking. Yangi kelganlar tavakkal qilishmasin. Men tika qolay. Qara, yalang'och qolma tog'in. Bo'l, bo'la qol. Endi tamomsan. On, on, on. Chiqa qol, chiqa qol. Bol, bol. Qalay, ko'zimni yumib seni yutib olaman. 9mi yo 10mi? 9mi yo 10mi? Bo'lishi mumkin emas. Tapam. Bank 0. Birinchi o'yinchi. O'yinchi g'olib bo'ldi. Shoshmang, qarz berishim mumkin. Xohlasang o'ynayver. Pulsiz qolishinga aniq. Qo'yaver. O'zim qaytarib kelaman. Kechki ovqatga kinamizmi? Albatta. Hoy. Nima qilyapsan? Yo'q. Kim yengdi? Hali ko'rsatib qo'yaman. Emon, Kaho, Kayan xavf ostida. Tekshiringlar. Tez. Bo'pti. Hop. Ketib qolma. O'rta miyona zarba menikiga yeta olmaydi. Ha.
Meni ko'rmayapsanmi? Korrida o'yini o'ynaymizmi? Kela qol. Adashtirma. Shoshma, suratingni. Adashtirsam-chi? Ha, hozir. Jigaylar qilichi. Hay hay, og'rida. Qo'y var. Qo'y var. Oo. Bo'ldi. Ah! Oui. Xulatuvchi gazmidi? O'zing bosding. Hey! Shoshma! Kimsiz? Dadangman. Valdiramang. Bu kulgili emas. Qalaysan, qayin tuzimisan? Ko'zoynagimni ber. Nima bo'ldi? Kim? Qo'y yubor uni. Tuzukmisan? Unga qo'ng'iroq qilsam, javob berarmikan? Bo'yi, Kaho yo'qolib qoldi. Tashvishlanma, uni topdim. Kim bor? Tirik zot bormi? Faqat men borman. Bir haftagacha boshqa hech kim kelmaydi. Bu turmadagi joy. Hech kim seni qutqarmaydi. Rosa, sakradingmi? Ha? Lokaxo. Nega ishimizga burun suqyapsan? U yolg'iz emas. Ammo seni hoziroq o'ldiraman. Shoshma. Janubiy Amerikada, Amazonka qirg'oqlarida o'ta sirpush zaharli qo'ng'izlar yashaydi. Ular tirik jonzotlarning ichida yashaydi. Qo'ygan tuxumlardan 1-2 soatda yangi qo'ng'izlar ochib chiqadi va qurbonni tanasidan qonini so'rib oladi. Keyin tanadan tashqariga chiqish uchun o'ziga yo'l ochadi. Sen navbatdagi qurbon bo'lasan. Tabiatda ayyorroqlar tirik qoladi. Bundaylarni nonushtaga yeyman. Humo, Yunfei, oldini oching. U sovuqdan qo'rqqani uchun issiq joyga qarab harakat qiladi. Panjalarda tirnog'i bor, shuning uchun qayt qilib chiqara olmaysan. O'lganingda tanang soviydi va u o'zi tashqariga chiqadi. Hana, hana.
Gördün mü? Bu ayollar ne kadar şefkatsiz ha. İh. Mayra gittik. Kanlı görüşten korkaman. Hoşumdan ketip kalaman. Nima qilyapsan? Nega meni qutqarding? Sen kimsan o'zi? Qayt! Humo! Nega meni qutqarding? Kimsan? Ana u! Tuzimisan? Aka! Ha, men o'zim. Yaxshiyam qo'ng'ishni o'rnatgandim. Menga ber. Bu qo'ng'iz meni yeb tashlashiga sal qoldi. Yo'g'i. Kumush rang sochli Fumo degan qiz meni qutqardi. U Yusepaydan, ammo qo'lida Wi-Fi bor. U sizning agentingizmi? Ehtimol. Milan? Bu İtalya maxsus xizmatining ma'lumotlari. Ammo men italyan tilini bilmayman. Kim uni o'qiy oladi? Rahmat. Ciao nena bona don music trado a Milano spaghetti. O'zimiz tilda. Xo'sh, Yusipay maxfiy bazasi Yevropadagi eng zo'r xavfsizlik xizmatiga ega. Biz izlayotgan narsa o'sha yerda. Ular urug' haqida bilishmaydimi? Ammo biz bilamiz. Ular Sharqiy Yevropani tark etishmoqchi. Kim bilan uchrashishlarini ham bilamiz. Himoya tizimi haqida hamma narsani aniqla. Xo'p, bo'ladi. Barchasini aniqlashga harakat qil. Ikir-chikirlargacha. Bu maxfiy laboratoriya kuchli qo'riqlanadi. Kiritish xizmati juda ham qudratli. Pashcha ham kirolmaydi. Eshik ochilishi bilan nafasingizni ichingizga yuting. Shovqinsiz yurishga harakat qilinglar. 25 desibeldan balandroq tovush lazer qurollarini ishga tushiradi. Ular sizni parchalab tashlaydi. Ehtiyot bo'linglar. Hazillashyapsizmi? Qurollar XY o'qlari bo'ylab joylashtirilgan. U yerda chivin ham omon qolmaydi. Tashvishlanmang, mo'jizaviy urug' bu yerda xavfsiz bo'ladi. Jim, 25 desibel, lazer turi. Thank you.
Juda soz. Doktor, shartnoma tuzasizmi? Hammasini gaplashib bo'lganmiz deb o'ylovdim. Siz sotasiz va 30% ni olasiz. Biz sotamiz, faqat narxi balandroq bo'ladi. Bo'lmaydi. Unda bizga 70%, sizga 30% bo'ladimi? Bunisi aniq bo'lmaydi. Unda bu yerdan chiqqach himoyamizni tugatamiz. Ular esa sizni darhol topib olishadi. Bu qanaqasi bo'ldi? Bunaqada siz yaponlar bilan kim ishlaydi? Kimgadir biz haqimizda gapira olaman deb o'ylayapsizmi, doktor? Bu nima o'zi? Nima? Eng yangi ixtiro. 3 kun ichida miyangizni to'liq ko'chirib oladi. Qanaqasiga ko'chirib oladi? Salom. Aniq ma'lumotlarga ko'ra, Sisuye Petersonni o'ldiribdi, ammo uning xotirasini ko'chirib olishga ulguribdi. Mo'jizaviy urug' ham uning qo'lida. Undan skoki yetishtirishda foydalansak, yillik daromadimiz 5 barobar oshadi. To'g'ri. Sansi stadionidagi uchrashuvingizni kelishib qo'ydim, xuddi siz aytganday. Qoyil. Kichkina qizaloq shunaqangi zo'r hacker deb kim o'ylabdi? U hacker. Faqat ko'rinishi qizaloqqa o'xshaydi. Mayli. Ularning orasiga kiradigan bo'lsak, kiritish kartasini shuningdek Safiyaning ko'z to'r pardasini olishimiz kerak. To'g'rimi? Ko'z to'r pardasi bo'lmasa bo'lmaydi. Bu barmoq iziga o'xshaydi. Ko'z to'r pardasi betakror bo'ladi. Safiya 8 yil muqaddam turmush qurgan, 7 yildan beri yolg'iz yashaydi. O'zini juda yolg'iz his etadi. Unga qanday yigitlar yoqadi? Safiya trench kot kiygan yigitlarni yoqtiradi. Oxirgi yigiti xuddi shunaqa bo'lgan. Safiya yoshligidan Alain Delonning muxlisi. Shuning uchun trench kot kiygan yigitlarni juda ham yoqtiradi. Juda dedi past ekanmi? Mayli. Ko'z to'r pardasini xo'sh qanday olamiz? Doim trench kot kiyadigan odamni topish qiyin-ku. Unga kelishgan, musiqani tushunadigan romantik yigitlar yoqadi. Bunaqangi yigitni qayerdan topamiz? Nega kulasiz? U meni tasvirlayapti. Uni mahliyo qilishim kerak. Ay. Keyin uni ko'zini o'yib olaman. Taklif qildingizmi, demak borasiz? Albatta boraman-da. Bo'lmasa siz borasizmi? Trench kotdagi chiroyli yigitlar. Yangi xabar. Serpedagi agentimizning ismi Fumo bilan bog'lanishingiz mumkin. Tunkirdi. Meni qahva ichishga chaqirmagandirsiz? Nima gap o'zi? Bilasizmi? Sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Bemalol. Nima gap? Bir qiz haqida, Fumo ismli qiz, maxfiy agentingizmi? Bu maxfiy ma'lumot nima edi? Bo'lmasa nega meni qutqarish uchun hayotini xavfga qo'ydi? Mendan qo'ng'izni chiqarib oldi. Uni sevib qolmadingizmi, mabodo? Aytingchi, u agentingizmi? Rostini aytaymi? Ha. Aytmayman.
Voy yaramasi. So'ramang ham. Baribir aytmayman. Uni shaxsan taniysizmi? Juda ham aqlli yigitsiz. Sevgiga yo'liqib aylidingiz qoldingiz. Doim shunaqaman. Oo. Bu borada tajribangiz ko'proqmi? Mavzuni o'zgartiraylik. Buni xohlamayman. Rostin ayting. Birontasini sevganmisiz? Yo'q. Nahotki. G'ashimga tegmoqchimisiz? Mayli. Rostin aytay. Muhabbat borasida sizdan o'tgan tentayman. Xotinim borada. Ajrashganmiz. 2 yil bo'ldi. Xotinimni aytishicha bir kuni qaytib kelmasligimdan qo'rqarkan. Ko'p narsaga erishgan bo'lsam-da, u eri dunyoni qutqarayotgani haqida maqtana olmasdi. Eri nima ish qilishini ham hech kimga ayta olmasdi. Kasbingizni o'zgartirsangiz-chi? Balki o'shanda qaytib kelar. Interpolga kelganimga ancha bo'ldi. Dushmanlarim juda ko'p. Ishimni tashlasam yanada baxtliroq bo'lib ketaman. Xotinim aziyat chekishidan qo'rqaman. Ha. Xotiningiz yaxshi ayol ekan. Surati yo'qmi? Mana. Voy bu. Chiroyli ekan. Ajoyib ayolga o'xshayapti. Bir-biringizga juda mos ekansizlar. Boshqa surati qolmagan. Mana ko'rasiz. U hali qaytib keladi. Rahmat. Siz bilan suhbatlashish maroqli bo'ldi. Ammo doim yutqizaman. Agar o'ynaymizmi? Kim mehmonxonaga oldin borarkin? Yutqizsangiz, 82 yilni musallasidan olib berasiz. Men yutqizsam, 2012 yilikini olaman. Foyli. Shart qo'yishni ham qotirdingiz-ku. Mayli, tovon to'lay qolay. Qo'mo bizni agent emas. Poygali boshladik. Obbo, muttaham. Esingizni yeb, meni yutishimga yo'l qo'ydingizmi? Rosa muttahamsiz, a? Mendan yaxshiroq emassiz. Har holda uchrashganimizdan xursandman. Buni nishonlash kerak. Ichkilik buyuramizmi? Bo'lmasam-chi, anchadan beri ichmovdim. Nomuncha tez? Uni men chaqirdim. Hali qo'ng'iroq qilmadim. Salom. Xizmat ko'rsatish. Shunaqangi tezmi? Afzalligimiz shunda. Rahmat. Xizmat ko'rsatishi zo'r ekan. Unday qilma. Ayo!
Navbatdagi qotillik. Navbatdagi qotillik. Aynan meni yaralashadi deb kim o'ylabdi ya? O'yinga bir kun qoldi. Hamma o'yinga boradi. Bu eng qulay palla. Ahvolingiz chatoq. Endi Sofiyani kim qo'lga oladi? To'g'ri aytasan. Umuman olganda siz ham kelishgansiz. Menmi? Hoy. Ahvolingiz yaxshimi? Aql bovar qilmaydi. Buni men ko'rganman. Sizni tushimda ko'rganman. Bir oy bo'ldi. Nega tushingizga kirgan? O'sha tushda men o'lib qolmaganmanmi? Sizni tushimda ko'rdim. Va bu joy ham. Shunda ikkimiz va siz bilan men birga edik. Men uyalyapman aytishga. Uyalyapman. Ayta qoling. Lekin men juda ham xijolatdaman. Ayta qoling. Lekin men iloji bo'lsa sekinroq o'lib qolmay tag'in. Yaxshi. Ichkilikni o'tkirroq qilamiz. Azizim. Ha? Juda ham ichkim kelyapti-da. Kechiring. Tuzukmisiz? Ahvolingiz yaxshimi? Ahvolim yaxshi. Faqat yaxshi. Kelaman. Albatta. Kutaman. Kutaman. Kuting. Kutaman. Yaxshi. Xotinimni bir ham sog'indimki. Qo'ng'iroq qilsammikin? Bo'ya, hammasi tayyor. Sizda ahvol qanday? Men tayyorman. Kahoga ayting. Xavfsizlik tizimida 282 ta lazer nurlari 4 metr oralig'ida joylashgan. 8 xil almashinish usullari bor. Oxirgisi juda ham qiyin xaritaga o'xshab aylanadi. 2 yoki 3 daqiqaning ichida chiqmadi degani bu o'lim bilan barobar. Lekin Kahoga bu muammo tug'dirmaydi. Xavotir olmang. Rahmat, bo'yi. Arzimaydi. Yaqinlaring bo'lgani yaxshida. Beş milyon. Üç milyon. Yok. Onda satıp olmayman. Toyin, men ichkaridaman.
Boye, tez ichkariga. U qani? Alo? Kaho joydami? Hozircha yo'q. Tezroq bo'ling, vaqt ziq. Kaho keldi. İşler qalay? Boya xavfsizlik tizimini o'rganib chiqdi. Unda ishga. Chinarli. Lazerlar yongach 3 daqiqa vaqtingiz bo'ladi. Ulgurmasangiz tirik chiqmaysiz. Oraliq masofa 50 metr, og'irlik 70 kilogram. Aka, ehtiyot bo'ling. Ketdik. Yana senmi? Nega uni qutqarding? Nima bo'lganda ham odamku? Janob Lo, siz yaxshi odamsiz. Rahmat.
Yana ko'rmay qoldingmi? U meni zaharladi. O'tgan safargisi yaxshi saboq bo'lgandi. Lazerli muolaja qildirdim. Ko'zoynak shunchaki chalg'itish edi. Makkorey! Buni baribir tushunmaysan. Qutqarishning yo'lini topaman. Chidab turishim mumkin. Hozir mo'jizaviy urug' muhimroq. Bu doktorning xotirasi. Ketdik. Nima bo'ldi? Nimalar qilyapsan? Sendan qo'ng'izni olib tashlash uchun qizib olyapman. Qo'ng'iz yo'q. Ha, to'g'ri. Kerak emas. Unday qilma. Menga yordam bergansan-ku. Aka, nima qilyapsiz? Nima chiroyimdan esqichingni yo'qotdingmi? Oyjon, men shahardaman. Nega unda uyda emassan? Bir narsani politsiyaga topshiraman, keyin uyga boraman. Ha, mayli. Tezroq kel. Jönşen, kokatlar, banan, çiçvara qo'shilgan sho'rva pishirdim. Tezroq kel, o'g'lim. Qayon va Emon oldiroq borishadi. Ularni ovqatlantira qoling. Janobga shaxsan o'zi rahmat aytmoqchi. Qahramonsiz. Qahramonsiz, buyuk qahramonsiz. Ajoyib. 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 Katta, chiroyli eshitilmaydi, jaranglamaydi ham. Ha, bilaman, buyuk. Ham kelishgan, bizdan chiroyliroq. Nima desam ekan, 25 yil oldin uning kelishgan degan taxallusi bor edi. Bag'ri keng. Yo'qdan ko'ra, bor-da. Xo'sh. Mana bu 500 ming yuanlik pul. Kerakli buyum. Rahmat. Bo'lmasa men bora qolay. Yo'q. Shoshmang. To'xtang. Sizga qancha gap aytishim kerak hali. O'tiring, o'tiring. Janob, uni 1.5 soatdan beri maqtayapsiz. Bechora rosa charchagan. O'tiring. O'tiring. Xo'sh, unda qahramon qizimizni maqtay qolaman. Janob, menimcha maqtovlaringizni yozma ravishda topshirsangiz ma'qulroq bo'lardi. Oyim ham o'qirdi. Bo'lmasa, ko'zlari haqida gapirmayman. Shu yoshda qomatingiz buncha ajoyib. Menga ham ayting. Lekin sen yoshlar ustingdan kulishyaptimi? Mayli, qo'yavering. Axir qarib qoldim-ku. Qo'yib yuboringlar. Qo'yib yuboringlar. Sizlarga nima kerak o'zi? Ko'ngling yosh. Yaxshiroq ishlasang, unvoningni oshiraman. Albatta, harakat qilaman. Ular oyimni o'g'irlab ketishibdi. Sen nimani kutyapsan? Ketyapman. Ruxsat bersangiz men ham boraman. Albatta. To'xtanglar. Unga aytib qo'y. Aynan nima? Bugunga pul
Qoyil, bu yerga kelgan bo'lsangiz, demak himoya qiluvchilar zo'r emas ekanda. Mo'jizaviy urug' shu yerda. Oyim qani? Bu yerda shart qo'ymang. Xohlasam sizni yo'q qilib yuborib, urug'ni tortib olishim mumkin. Kutaning ichida qurilma turibdi. Flashkang bilan urug' kuyib ketishi aniq, shuning uchun hech nimani qo'lga kiritmaysan. Tushundingmi? Endi holing voy bo'ladi. Qani? Olib kelinglar. Oyjon. Yaxshi uxlab turdingizmi? Yaxshi ovqat berishyaptimi? Bunday tashlandiq joyni hojatxonasi ajoyib ekanligini kim ham o'ylabdi deysiz? Oyimni qo'yib yuboringlar. Keyin mo'jizaviy urug'ni beraman. Bu yerda men talab qo'yaman. Qutini menga ber. Bo'lmasa to'yin oyingni oyog'ini sindirishiga guvoh bo'lasan. Nare tur. Yana bir marta tugmani bossam, to'yingdan umidingni uz. Tezroq oyimni qo'yib yubor. To'yin? Yana qanday to'yin? Tugmani bossam mumkin. To'yin menman. Bu shunchaki chasiyu. Meni qo'riqchim. Ataylab hammaga uni to'yin deb aytdim. Xo'sh, men kim bo'lishim mumkin? Uni jazmanimi? Bu nima, ko'ngilxushlikmi? Uni qo'yib yubor. Bo'lmasa yelkasidan otaman. Qo'rqma, u o'lmaydi. Faqat joni qattiq og'riydi. Yaxshi. Urug'ni ber. Oldin sinab ko'ramiz. Suv. Zo'r narsa ekan. Qaytishing bilan aytgan hisob raqamimga 5 million yevro o'tkazasan, shunda onangni qo'yib yuboraman. Nega senga ishonar ekanman? Men ayolman, erkak emas. Gapimda turishim shartmi? Tayyorlanamiz. Men tayyorman. Yo'qoling. Oyim bilan gaplashmoqchiman. Gapiraver, eshityapman. Yaxshi, oldin seni bog'laymiz. Bog'lang. Nima qilyapsan? O'g'lim, bas. Bola jonim.
tegma. Oye, sizge bir gapni aytmoqchiman. Gapir. Selin, sen atana allaqachon o'rganib bo'lganman. Azamatim. Kampırını alıp gidin. Tezrak. Yür. Oyimni qutqaramiz. Kampir yana asqatadi. Uni bog'lab qo'ying. Tez, bu yoqqa. Biz ko'pchilikmiz, bizni yenga olmaysan. Meni kutmanglar, o'zingiz uddalang. Biz ko'pchilikmiz, bizni yenga olmaysan. Kaho, ehtiyot bo'l. Gazanda qiz juda makkor. Yeah.
menga teng kelmoqchimisizlar? Unutma, men shu yerdaman. Agentni sezmabman, ha? Biz ko'pchilikmiz. Biz ko'pchilikmiz. Ko'pchilikmiz. Biz ko'pchilikmiz. 3 kishini yenga olmaysan. Morgia. Polat teri texnikasi kung fu'ni zo'r bilar ekan. Sen menga yoqa boshlading. Polat terimi? Ha. Unga qarang. Nima uchun? Qara ya, u xavotirlanyapti. Silikonli protez qo'ydirganmikin? Davom etinglar. Protez qo'ydirmaganman. Fomo, og'zini och. Qancha azob, oddiy mevalarni tepa. Eh, xudo. Oyjon, taqib oling. El. Taqib ol. Tezroq. Oyjon. Oyjon, bardam bo'ling. Shlyapa. Kahpo! Şla! Aldın siz! Vakt yok! Aldın sizler! Thank you.
Alo. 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 Kim bu? Men Boman. Hay. Nima bo'ldi? Kech nima? Dam olayotgandim. Qo'ng'iroq qilay dedim. Qayerdasiz? Samolyotdaman. Biror gap bo'ldimi? Yo'q. Mayli, keyin gaplashamiz. Samolyot qo'nyapti. Sog' bo'l. Xo'p. Alo. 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 Ishingizni tushunaman. Agar xavfli topshiriq bo'lsa, rad eta qoling. Dunyoni qutqarganingiz yaxshi, ammo tirik qoling. Mayli, vaysama. Vaqtim tugadi. Keyinroq qo'ng'iroq qilarman. Ko'rishguncha. Xayr. Катапульта. Ай! Ай! Мен хатирамга қоңғыроқ қилдим. Tug'ilgan kuning bilan. Rahmat. Bu senga. Buncha ajoyib. Oyjon, bu janobki, bo'yining boshlig'i. Dadangning boshlig'imi? Juda xursandman. Loxonim, juda ham go'zalsiz. Dunyoni qutqarganingiz uchun sizga katta rahmat. Qo'ysangiz-chi. Butun dunyo nomidan tashakkur. O'g'lingiz ajoyib ekan. Uni uzoq maqtab yuraman. O'zingni mardona tutding. Meni kinoga olib borasanmi? Kechikding. Sherik topib bo'ldim. Kim bo'ldi u? Mittvoyim. U menga ko'proq mos keladi. Xonim, necha yoshdasiz? 28daman. 28mi? Ko'rinishingizdan sira ham o'xshamaysiz. 28 yoshliklarga nisbatan ancha yoshroq ko'rinasiz. Bo'yi. U yerda nima qilyapsan? Nega uni suratini osib qo'ydingiz? Ilgari bu dadamning surati edi. Yana ham adashtirmasin. Yangi otalik bo'ldim shekilli. Bo'yi. Tuzukmisan? Yo'q. Og'riyaptimi? Tashqariga chiqaylik. Xo'p. Akajon, birontasini kutyapsizmi? Fomo kelishga va'da bergandi. Ana keldi. Kechikkanim uchun uzr. Tabriklayman. Rahmat. Mayli, men boray. Ishlar qalay? Men Lokaxoman. E'tibor berma. Uni hibsga olgandim. Darhol bu yerga kelardim. Bo'lmasa kech qolardim. Uni yigiting deb o'ylabman. Dedim shunchalik rasvo deb o'yladingmi? Haqorat qilmang. Kelishgan o'g'irlar ham bo'ladi. Voy. Qo'li namuncha qattiq. Balki ovqatlanarmiz. Yangi topshiriq oldim. Braziliyaga ketyapman. Qaytgach ovqatlanamiz. Bo'pti. Ko'rishguncha. Alo. Samolyotni tayyorlang. Braziliyaga uchamiz. Ye, nega bo'yining surati bu yerda turibdi? Nima? Rashkin kelyaptimi? O'rniga seni suratingni ilib qo'yaymi, a? Nima deysan? Bu shart emas. Faqat mana uni oq-qora qilib qo'yinglar. Happy birthday to you, Samolyot.
Endi mucizevi uruk haqida biladiganlar men va Lokaho. Dunyoni yaxshiroq qila olmadik, ammo yomonroq bo'lishdan ham asradik. Bo? Yo. Balki o'g'irlarsiz? Yo, o'g'irilsam yo bo'lasan. Eshitishimcha rostdan ham dunyoni qutqaribsiz. Xalok bo'layotgan vaqtingizda menga qo'ng'iroq qilibsiz. Ulg'ayibsiz. Bas qal. Selfie. Ke, mana bunday qilamiz. Mana bunday. Shoshma. Mana. Mana bunday. Yaxshi. Barakalla. Film «Favора Филмс».